Urg'oq tikki o. Bu harfning talaffuz qilinishi bundoq. O. Endi bu harfni o'z ichiga olgan misollarni ko'rib o'tamiz. O'ning ayrim shakli. Misol o'q. O'ning ayrim shakli. Misol do'ppa. O'ning ayg'idan olingan shakli. Misol toz. O'ning ayg'idan olingan shakli. Misol radio. Tuanda biz rasmga birlashtirib, yuqorida o'rganib o'tgan harfning to'g'ri yozilish tartibini mashq qilib o'tamiz. O harfining ayrim shaklining yozilish tartibi. Do'ppa. O harfining ayrim shaklining yozilish tartibi. Toz. O harfining ayg'idan olinib keldigan shaklning yozilish tartibi. Radio. O harfining ayg'idan olinib keldigan shaklning yozilish tartibi. Kichik do'stlar, tuandagi so'zlarni menga aytib o'qinglar. On, ot, ton, o, ra, ora, no, ta, nota, o, ta, ota. İki oğlak. Var iken, yok iken. Burunqi zamanda iki oğlak bolgan iken. Ola bir joyda tug'ilib, sakrab, taxlab, inoq yashaydi ekan. Bir kuni ikkisi tuyuqsiz inchik taxti ko'rikda bir-biriga duch kelib qopdi. Qara oğlak oq oğlaqqa "Menga yo'l ber" debdi. Oq oğlaq "Yo'q, sen menga yo'l ber" debdi. Shuning bilan ikkisi bir-biriga zadil yo'l bermay usishibdi. Taqishib, oxiri har ikkisi suvga tikmollab tushibdi.